Assalomu alaykum, mening qadrli obunachilarim. Mana bugun Namangan mashina bozoriga keldik. Sizlar uchun chiroyli syomka qilganmiz. Barcha turdagi mashinalar shu Tikodan tortib Kia, Inamarka mashinagacha syomka qilganmiz. Bir boshdan 3-4 seriya qildik do'stlar. Ko'rib boraverasizlar har kuni. Mana mashina bozorimiz juda ham qizg'in ketmoqda. Barcha mashinalar juda ham ko'plar sotilyapti va odamlar sotib oluvchilar soni ancha ko'p bugun. Qani biz videomizni boshladik. Videoning boshidan albatta like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni esdan chiqarmang. Yana bir shu Gentra puli qulay narxda so'ragan obunachilarimiz uchun Gentra avtomashinasi rangi izolenta rang deyilarmi? Siyoh rangda mashinamiz Gentra. Yili 2008-yilda ishlab chiqarilgan Koreyski, Koreyskining Gentra qilingan ekan mashinamiz. Salonlari avtomat korobka. Ko'rishingiz mumkin, eng full pozitsiyada mana akvaprintlar qilingan, stiklopodyomniklar, Cardinal Diamond qimmat chexollar tashab qo'yilgan, SMD bo'liklari bor, bardachoqlar. Avtomat korobka uzun zavodskoy magnitofonlarda mana salon qismlari akkuratni holatda turibdi. Probeg qancha yurgan? 280 ming yurgan. Koreyski yurgan mashinamiz mana ko'rishingiz mumkin, ideal holatda. Balonlari o'rtacha holatda bahorgacha yuradi. Temir metallari bor ekan. Choklari butun, mana ko'rishingiz mumkin, zapaskalari joyida. Kraskasi qanaqa buniki? Asosiysi oldida, Gentra qilganini hisobiga bor. Ichiga o'tmagan, do'stlar, Gentra qilinganini hisobiga shu oldi kapotda, kriloda bor kraskamiz. Biz kapot qismlarini ko'rsatib o'taman. Telefon nomi 91 340 15 10. Do'stlar, agar ma'qul kelgan bo'lsa, shu telefon raqamiga telefon qilishingiz mumkin. 6000 dollarga mana Gentra olish ilojisi bor. 6000 dan ham o'tib bersa. Matiz Best avtomashinasi 2007-yilda ishlab chiqarilgan oq rangda. Narxi qulay bo'lgani uchun sizlarga bir ko'rsatib o'tmoqchiman. Hop, mana mashinamizni salon qismlari. Super salon mashinamiz. Chexol poliklar qilib qo'yilibdi. Audio sistemada o'rnatilgan barlari bor. Probegi 443 ming yurgan. Holatlarni ko'rishingiz mumkin. Mashinamizga parotniklar, takovoylar yonadigan shoxlar o'rnatilgan. 65 litrli gazi bor. Orqa panellarini ko'rishingiz mumkin. Puli qancha buni? Puli 3,5 ming arzonroq qilib beramiz. 3,5 ming arzonroq qilib beriladi. Qilib beramiz. Ha, 2007-yil kraskasi. Qo'lma fasasi yitqilingan. Asfalt qilingan, udarlari yo'q. Oldi orqasi butun. Bemalol tekshirib olaman. Aha. Benzinlar qo'yildi. Gazlar yangi qo'yildi. 91 lik. 91 lik. Foydalan 91. 363 2404. Baho qilishdimi? Baho qilishdi. Uch atrofida telefon qilsangiz. Akalar, obunachilar, mana mana shu 4-chi Gentra bo'ladi. Qaysiki Lacetti'ning Gentra qilingan. Bugun juda ham mashinalar ko'p. Lacetti'ning Gentra qilinganlar juda ham ko'p chiqdi. Sizlar uchun arzonlarini topib video qilishga harakat qilyapman. Balonlarning holati o'rtacha holatda, 2-chi pozitsiya. 2009-yil dedingiz, a? 2009, 2-chi pozitsiya. Stiklopodyomniklar, chexol poli qilib qo'yilibdi. Probegi 198 ming yurgan. Kraskasi qanaqa? Tomida ozgina bor. Poyanjoqlar toza. Mana salon qismlari. Obunachilar, mana qulay variant, Gentra ravon. Lacetti'ning puliga Gentra olishingiz mumkin. Kraskasi ham ko'p emas, tomida ozgina joyida bor deb o'tishyapti. Mana balonlari. Ko'rdingiz degan umiddaman. Zapaska damkrat barchasi joy-joyida, mashinani shu tomi ham tekis holatda turibdi, deyman, udar bo'lmagan. Kapotni ochib qo'ying. Ravon holat kapot. Mana kapot, 1.8 motor, akkumulyator, konditsioner, ABS, gaz, barcha narsasi bor. Choklari, choklardan ko'rsatadigan obunachilarimiz uchun ko'rishingiz mumkin. Tayyor, rasxot yo'q, menimcha Gentra qilib qo'yilgan.
Rasoti yo'q ha mashinani. Rasoti yo'q, minishga tayyor. Temir metanmi? Temir ha. Puli? 7200 o'tib beriladi. 6.5 atrofida telefon qilishaversin. 6.5 dan tepada telefon qilishing ham mumkin. Telefon nomeringiz? 99 lik 646 25 29. Faqat naqdga, faqat naqd. Rahmat aka. Agar ma'qul kelgan bo'lsa, do'stlar, telefon qilaveringlar. Mashina idealniy holatda turibdi. Gentra qilib qo'yilgan. Kraskasi ko'p emas, shu tomida jitcha mana joyida bor ekan, qolgan joylari top-toza. Hozirda shu Gentra Cobalt'ning asosiy raqobatchisi bo'lgan Lada avtomashinalarini oldiga keldik. Birma-bir sizlarga tanishtirib o'tamiz. 2019-yilda ishlab chiqarilgan oranjli svetda o'zining juda ham chiroyli bo'lgan 17 razmerlik diskalari, balonlari Continental shu yumshoq balondan uzun dugalari bor, antennalarni ko'rishingiz mumkin, mexanik korobka. Xo'p, stiklopodyomnik X-ray o'zining audio sistemasi, zavodski koja material aralash sidenida polkla tashab qo'yishibdi. Multirullari bilan birgalikda probegi 37 000 km yurgan. Salon qismlari, monitorlari bor, konditsioner, abagrev sideni, barcha narsasi bor mashinamizda. Zavodga sumkada chiqadi do'stlar, narx ham qulay, shu Cobalt, Gentra narxlari bilan tashib bir xil rangda, bir xil pulda. Uzr do'stlar, sal kamchiliklar bo'lsa, kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin. Zapaska balonlari joy-joyida, mana orqa qismlari metal. Ushina mumkin, zavodski zadniy vid kameralari bilan birgalikda ikkitalik glushetellari. Motori 1.8 lik mashinamiz benzinda ekan, 2019-yil. Probegini ko'rsatdik. Kraskasi top-toza deyishdi. 1.8 lik motorda. 1.8 lik motorda akkumulyatorlar, konditsioner bor. Benzinda yurgan. Mashinaning rasoti yo'q, ha? Ha, 7 ta rasot. 7 ta rasot, ha, benzin. Puli? Buni 13 ming kam bor. 13 ming kam bor. Bunisini yili? Bu yili 19. 2019-yil Novotrain, ha, mashinamiz. Ko'rishingiz mumkin. Lada X-Ray, ha? X-Ray Cross. Uzuni 17 lik diskalar bilan birgalikda yumshoq 4 ta balon, zavodski shumka dugalari, antennalari, super salon mexanik korobka yana ikkitasi ham. Rullari, multirullari, xo'p, probegi buniki 93 000 km yurgan. Uzuni sidenalari material. Buni gazi bor. Poliklar tashalgan, xromlar tashab qo'yilibdi. Novotrainda. Orta qismlari juda ham chiroyli, o'zining zavodski barlari bilan birgalikda. Orqa qismi. Nechtali? 90 talik gaz. 90 talik gazi bor. Polni bak bilan qancha yuradi? 250 km yuradi, ha? Buni puli? 12.5 ming kam bor. Buniki 12.5 ming kam bor. Kraskasi toza buni. Dokumentdan muammosi yo'q. Generalni qilish ilojisi bormi? Ha? 12.5 ming, 13 ming kam bor. Ikkitasi ham Lada X-Ray Cross. Xo'p, telefon nomeringiz? 99. 913 57. Ko'rishingiz mumkin, agar ma'qul kelsa, bemalol telefon qilishingiz mumkin. Variantgacha bir 10 ming puli bo'lsa, qolganini 1-2 oyda qil. Nima deysiz? Yarmini bo'lsa kelishib olamiz. Yarmini berishsa kelishish ilojisi bor. Ana do'stlar, shu 6000 7000 pulingiz bo'lsa ham kelishish ilojisi bor. Choko rangdagi Orlando avtomashinamiz. Eng flowy pozitsiya lyuklari bilan birgalikda avtomat korobka. 01 partiyada ekan. Diskalari bor. Xo'p, balonlar ham holati yaxshi. Biroq kapot qismlarini ko'rsatib o'tamiz. Mana ko'tarib. Motorlari ekotek. Nechilik? 1.8. 1.8 lik motorda. Rasxoti yo'q. Delker avtomat, Delker akkumulyatorlari, konditsioner, hamma narsasi joyida. Benzinda mashinamiz. Benzinda yili 15ga 17. 2015ga 17-yil eng full pozitsiya. Kraskasi toza. Kraskasi top-toza. Mexanik korobka lyukli ekan-da. Super salon mana o'zini chexollari. Mexanik korobka, salonlari idealni holatda. Probegi 118 000 km yurgan. Sidenalar joyida, ichi qator.
avtopilot, abagrev sidini, hemen arsaları bu. Zapaskası düşmeyen. Dokumenti mamması yok ha? Generalini, afanlini farklı yok. Generalini bu, afanlini. Fakat afanlini. Demokratlar, cacayı da. Mesela rasvatı yok. Yok. Fakat minirli. Fakat minirli. Pülü? 14 yarım bin dolar. Kemaltır birliliydi, az mı az. Mesela özünüz namınızda? Ha. Mesela özlerin namlarıydı. Telefon namı? 97'lik. 258. 0550. 0550. Fakat nakdiye mi yok ki barter ilacısı var mı? Kurledim. Aha, barterge hem ilacısı var. Rahmet aki. Eğer makul yiyen olsa dostu telefon kılıştığına mümkün. Maşine halatta, şikolat halatta turuptu. Bana maşinamızı oldu taraftan kılıştığına mümkün.